Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana me'lumot olmoqchi edim. Bugun biz kutilmagan sovg'a loyihasi bilan Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani Xo'jayapak sanatoriyasiga yetib keldik. Sanatoriyada bugun biz Rahmatullo bobomizni tavallud ayyomlari bilan tabriklagani jamoamiz bilan kelganmiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa, esda qolarli, yodda qolarli qilib o'tkazamiz degan umiddamiz. Bu tadbirni tashkillashtirishga yaqindan yordam bergan farzandlari Sherzod akamiz, yangamiz marhaba yangalarimiz nomidan kelganmiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa, esda qolarli, yodda qolarli qilib o'tkazamiz. Kimgadir shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlar bor. Bemalol murojaat qilsa, endi Sotaxonni chiroyli qilib, dadamni soyasida degan qo'shiqlar bilan tabriklab chiqamiz. Turibman qaddim kerib, g'urtoq qoyasida, yuribman davrim surib, dadam soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzorim gulsullarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadam soyasida. Düşmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashladim hech sunmadim, dadam soyasida. Düşmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashladim hech sunmadim, dadam soyasida. Dadam soyasida, dadam soyasida, yashladim hech sunmadim, dadam soyasida. Dadam soyasida, dadam soyasida, yuribman davrim surib, dadam soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadam soyasida. Qizim nigoh soqolli, nuroniy so'zi bolli, men bir xoqon misoli, dadam soyasida. Dadam soyasida, dadam soyasida, yashladim hey so'nmadim, dadam soyasida. Dadam soyasida, dadam soyasida, yashladim hey so'nmadim, dadam soyasida. Qarsa salib qo'yamiz ha. Assalomu alaykum bobojon, yaxshimisiz, salomatmisiz? Allohga shukrona bo'lsinki bir yaxshi kunda, fayizli kunda YouTube'da Elmurod Muqimov kanali kutilmagan sovg'a loyihasi bilan bugun biz Rahmatullo bobomizni tavallud ayyomlari bilan tabriklagani kelganmiz. Bu tadbirni tashkillashtirishga yaqindan yordam bergan, hozir kunda musofirlikda yurgan farzandingiz Sherzod akamiz, yangamiz marhaba yangalarimiz nomidan kelganmiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa bobojon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sizga 100ga yoki 150ga kiring demaymiz. Çünkü Allah masmiz, Allah bergan umrni ko'ring, Allah bergan umrni mana shunaqa yaqinlar, farzandlar, nabiralar baxtiga sog'u salomat bo'lib yuringizlar. Farzandingiz musofirlikda yurib shunaqa bir yaxshi niyat qilgan ekan. Alloh nasib Elmurodjon borsam, otajonim, onajonimni Ka'batullohlarga ziyoratlarga yuborish nasib ro'z aylasin. Deganlari uchun o'sha niyatlar negizida bir siz uchun chiroyli sovg'a olib keldik, keling. İslam'ın neyi mukaddes kitap hisoblangan Kur'an-ı Kerim kitabı, zamzam su, misvak, müştikambarlar ve çıraylı joy namazlar olib keldik. Ko'rinishini Ka'batulloh idishida qildik. Bu behudaga emas. Alloh nasib qilsin. Bugun tug'ilgan kuningizga kelgan bo'lsak, kelasi safar xonadoningizga hoji to'ylarga kelish nasib qilgan bo'lsin. Bitta qarsak chalamiz, topshiramiz. Siz bermay turasiz. Bu qo'shiq siz uchun farzandingiz nomidan. İzlerimni poylab yürgen qadam bar, baxtimni ko'rolmas qancha odam bar. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bar. İzlerimni poylab yürgen qadam bar, baxtimni ko'rolmas qancha odam bar. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yuladi yurakdagi armonlar, nafasidan fuqradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki otam bor. Qarsak chalib qo'yamiz.
Atacan tuğulgen günler mübarek olsun. Xudo xohlasa nasip olsa yaxshi niyat qildik. Allah nasip kelasi safar shu sanatoriyada mana bugün sizni tuğulgan kuningizni nishonlab turibmiz. Allah nasip kelasi safar xonadoningizga hoji to'ylarga borib nasib ro'zaylagan bo'lsin. Shu musofirdagi farzandlaringiz shunaqa deyishdi. Bugun bizni davlatimiz otamizni tavallud ayyomlari. Lekin bizni shu darajaga kelishimizga ikki inson sababchi. Birlari davlatimiz otamiz bo'lsa, birlari jannatimiz onajonimiz, mehribonimiz, duogo'yimiz. Qiynalsak otamizga emas, ko'proq onamizga biz telefon qilamiz-da. Erkak kishilar. Onajon, sizni ham tabriklaymiz. Nima bilan? Bir yaxshi farzandlarga ta'lim tarbiya berganlaringiz bilan. Onajon, shu chiroyli jannatim onam gullari siz uchun bu qo'shiq farzandlaringiz nomida. Yarim tunda og'risam, bir zot dardimni bildi. Mushtbarim munisam, onam qo'ng'iroq qildi. Tushimga kirsan deb, sal og'rib qolibsan deb, qayqolda yuribsan deb, onam qo'ng'iroq qildi. Uyalib ketdim o'zim, yoshlandi ikki ko'zim, bo'g'zimdan chiqmas so'zim, onam qo'ng'iroq qildi. Mehri ko'p meni satanga, yurak yondi alamga, sovg'a mor deb bolangga, onam qo'ng'iroq qildi. Yilda bir yuz ko'rmadim, nega yo'qlab qo'ymadim, qo'ng'iroq ham qilmadim, onam qo'ng'iroq qildi. So'zlari yo'talgan ovoz, darddan qilmas e'tiroz, meni o'ylaydi xolos, onam qo'ng'iroq qildi. So'rab molu xolimni, turmushimni, karimni, qizim deydi yorimni, onam qo'ng'iroq qildi. Telefonni sindiray, men yoniga yuguray, men yoniga ulguray, onam qo'ng'iroq qildi. Men yoniga ulguray, onam qo'ng'iroq qildi. Qarsak chalib qo'yamiz. Bobojon tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Onajon, sizni ham tug'ilgan kun bilan tabriklaymiz. Bobomizni tug'ilgan kuni bilan. Chunki sizni ham tug'ilgan kuningiz desak bo'laveradi. Xudo xohlasa nasib bo'lsa birgalikda kelasi safar Ka'batullohlarga ziyoratlarga borib, hoji ona, hoji ota bo'lib kelib sizlarga nasib ro'z aylagan bo'lsin. Endi esa chiroyli qilib Manshurdagi nevaralar, farzandlar bobosi uchun o'zini shirin tilaklarini aytaman desa kelingizlar. Kimdan eshitamiz? Farzandlar, nabiralar, bobomizni tabriklab qo'yamiz. Assalomu alaykum. Meni hamma yaqinlarim mana shu yerda. Meni otam ham, onam ham mana ikkalasi bo'lar aslida. Men sizlar juda ham, juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Nasib bo'lsin sizlarga, minglarga kiringizlar. Hali sizlar o'zim hajga jo'nataman otam. Men sizlar ko'p xafa qilsam, lekin sizlar juda qattiq yaxshi ko'raman. Rahmat. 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 Qarsak chalib qo'yamiz. Nasib qilsin, Alloh nasib barchaga Ka'batullohlarga ziyoratlarga borish nasib qilaversin. Chunki har bir farzand ulg'ayadi, yoshi katta bo'lganda niyat qiladi. Alloh nasib otamni, onamni Ka'batullohlarga ziyoratlarga olib boraylik deyishadi. Endi esa chiroyli qilib bugun tug'ilgan kun sababchisini momajonim tabriklab qo'yadi. Keling. Keyin shu farzandlar, nabiralarga ham o'zingizni tilaklaringizni aytasiz. Qayerdan bolalarim, avvalo sog'-salomat bo'lsin. Allohdan faqat tilaymanki, bolalarimni boshiga otasini, onasi doim sog'-salomat yursinlar, minglarga kirsin, yuzlarga kirsin. Bo'ldi, qarsak chalib qo'yamiz. Bobojon, endi bitta chiroyli duo berasiz bizga. Ha, ha. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Assalomu alaykum bolalarim. Nevaralarim, do'stlar, birodarlarim. Eng avvalo mana shu tug'ilgan kunda bahonai sabab bilan tashkil qilganlarga ming rahmat. Umri uzoq bo'lsin. Rizqi bütün bo'lsin, davlati ziyoda, dushmanlari piyoda bo'lsin. Qo'llaring dard ko'rmasin, qalblaring g'am ko'rmasin.
Daim yerde size sağ salamat yiysen aman yürünler. İşleriniz var, ömürlerin uzak olsun. Kelinlerine kuşa karıp balalarınızı baktın, taktın, kamalını kuşa Allah'a isteyelim, yeter kısın. Seferde yürgen Şerbet canım, merhaba. Nülfer canım, Mamir canım. Hamma hammaları yiysen aman. Oynap kılıp, tolup, taşıp, meleğen durup gitsin. Hamma üylerde yaşılık günler, toylar olsun. Şu toylarda nasip olsa, bir çek karşısına oturup çıkamayasın bulayak. Daim yesen bunlar ortadan, salamat bunlar. İşlerine rivayet, mahvende bir bahane-i sebepte, kirsiler rahmet. Minge kirine, işlerine omat, hatta rahmet. Amin. Tenhik salamaklı insanlık olsun. Karşıya çalıp koyalım. Yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Barcha-barchalaringizni yaqinlashib kirib kelayotgan 2023-yil yangi yil bayrami bilan tabriklaymiz. Alloh nasib 2022-yilda ushalmay qolgan orzu, umidlar bo'lsa, nasib Alloh nasib 2023-yilda barchasi ushalishi tilakdoshmiz. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, yana bir xonadonga qo'limizdan kelgancha quvonchlar ulashishga harakat qildik. Azizlar, kimningdir mana shunaqa yaxshi kunlari bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz mumkin. Alloh nasib. Sizlar nomlaringizdan ota-onalar, yaqinlaringizni chiroyli qilib kutilmagan sovg'a loyihasi jamoasi bilan tabriklab kelamiz. Bugun sizlarning xizmatlaringizda gitarist ukamiz Jasurbek va Gold Media Quvonchbeklar bo'ldi. Xudo xolasa, nasib bo'lsa, yangi yil oldi. Juda ham ko'p qorbobo sovg'alarini tarqatish niyat qilganmiz. Bemalol murojaat qilasizlar, mana shunaqa yangi yil kayfiyatidagi qo'shiq bilan yakunlaymiz. Yana odimlaydi soat millari, hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarin. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Rahmat, sağ bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi yemay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni ular uchun jannatlarda o'zga tilak-tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomin solib boray. Ular uchun men borimni fido qilay. Yulduz oysiz falak falak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas.